10 ayning 4 kuni Urumchi Xitoy virus tarqalishining oldini olish va kontrol qilish xizmat idorasi bayonot e'lon qilib, Urumchi shahridagi barliq rayon va nahiyalardagi kishilarning hozircha Urumchidan ayrila olmaydiganligini, yo'lovchilar poyezdi va avtobus mulozimatining to'xtatilganligini e'lon qildi. Buningdan boshqa Urumchidan sirtqa uchadigan aeroplanlarning soni azaytilgan. Yo'lovchilarning soni 75% ichida kontrol qilingan. Aeroplandagi barliq yo'lovchilarning N95 tipdagi maska taqish kerak deb uqtirilgan. Yo'lovchilarning sirtqa chiqish ruxsati va 48 soat ichidagi sog'lomlik tekshirish natijasi talab qilingan. Markaziy axborot agentligining xabariga qaraganda, buning maqsadi Xitoy Kompartiyasining 20 navbatlik mamlakatlik xalq qurultiyiga foydali muhit yaratish deb bildirilgan. Hong Kong taratqullarining 4-chisiladagi xabarga qaraganda, Xitoydagi bir qism o'lka va shaharlarda uqtirish e'lon qilingan bo'lib, qizitma ambulatoriyasi, davolash apparatlari, mehmonxona, dorixona, restoran, talla bozori va taksi qatorliqlarni nazorat qilish va oldin ogohlantirish rolini to'liq joriy qildirish, yuqumning oldin olish va kontrol qilishni egallash uchun mukofotlash va jazolash mexanizmini yo'l qo'yish qaror qilindi. Qizitmasi o'rlagan va yuqumlanganlarni bayqaganlarga eng ko'p bo'lganda 50 ming yuan mukofot berilganligi bildirildi. Ammo yuqorqi e'lon tarqatilgandan keyin to'rdoshlar orasida nurg'un talash tortishlarni va noroziliklarni keltirib chiqardi. 20 necha yillik suhbatdan keyin Qirg'iziston va O'zbekiston orqali Xitoydan Yevropaga boradigan temir yo'l plani boshlandi. O'rta Osiyodagi bir qism davlatlarning aholilari bu turga yana gumon bilan qaraydi. Yana ba'zilar temir yo'lning bu rayonga iqtisodiy foydasi bo'ladi deb qaraydi. Bu kelishim oldingi oyda O'zbekistonda o'tkazilgan Shanxay hamkorlik tashkiloti boshliqlar yig'inida hosil qilingan. Bu kelishim mumkinchilik tadqiqotining asosi bo'lib, barliq aloqador davlatlarning qatnash ministrligining qurilishini boshlashdan burun kelar yilning o'ttirilaricha bu turni baholashni tamomlashni talab qildi. Taxminan 4 milliard 500 million dollar mablag' sarflangan bu yangi yo'l Xitoyning hozirgi Yevropa quruqligiga o'tish uchun Rossiya va Qozog'istonga tayinishining o'rnini oladi. Rossiyaning Ukrainaga qilgan urushi G'arbning Moskvaga qaratgan jazosini qo'zg'allikdan bu yo'l siyosiy jihatda mas'ul bo'lib qoldi. 12 yil remont qilingandan keyin Fransiya davlatlik kutubxonasi ommaga qaytadan ochib o'tildi. Kutubxonada xon jamoatining qimmatli buyumlari bor bo'lib, binokorlik xazinasi bo'lgan yumaloq zalning yangi qiyofati ko'pchilikni jalb qildi. Bu kutubxona boshqa kutubxonalardan farqlanadigan bo'lib, bu kutubxonada nurg'un qimmatli kitoblar va asli biti saqlangan qo'lyozmalar tepilib qolmay, yana nihoyat oz uchraydigan qimmatli buyumlar tepiladi. Bu yerda eng mo'l rasmlar to'plam tepiladigan bo'lib, xohlagan vaqtda ko'rishga bo'ladi. Ota-ona va farzandlarni qiziqtirish uchun Fransiya davlat kutubxonasi rohat orom oladigan bir yerga aylangan. Bu kutubxona faqat mutaxassislar, tadqiqotchilar va o'qituvchilar uchun emas, balki keng xalq ommasiga ochib o'tilgan. Uyg'ur tibobat tarixida xotirlanishcha, G'azboy milodidan burungi 4-asrda Tarim vodisidagi qadimiy Xotan diyorida yashab o'tgan dangliq Uyg'ur tibobat olimi. U umrda ajdodlarimizning 4-asrdan buyongi tibobat natijalarini yakunlab, o'zining uzun yillik amaliy tibobat tajribalari asosida 4 modda ta'limotini xotirlagan. Ham qadimiy Xotan rayoni va Tarim vodisining tog'daryolarini kezib, Badiyon, Sana, Qalampur, Zamcha, tuz qatorliq o'simlik, mineral modda va hayvonot turidagi 312 xil xom dorilarning ismlari, ekologiyalik holati, ta'mi, roli, unumi va davolashga doir bilimlarni xotirlab, G'azboy o't-cho'plar dori qomusi nomli kitobini shu davrdagi qadimiy Xotan yoziqi Qarushti yoziqi bilan tamomlagan. Bu kitobning nomi yurt-yurtlarga tarqalib, ayni vaqtdagi qadimki Yunon tibobat ustozi Shibikratga yetgan. Yunon podshohi bu qimmatli dori qomusiga erishish uchun Xotan diyoriga maxsus elchi avatgan. Ular ming bir mushaqqatda G'azboyni topgan. Yunon podshohi maktubida G'azboy o't-cho'plar dori qomusi uchun Xotan rayoniga tibobat ilm ma'rifat saroyi Oqsaroyni sep berishga, kitobining tarjima xizmatlari uchun G'azboyning o'g'li Bariyning kelishini, uningga Yunon malikasini yodlik qilganligiga va'da bergan. Hamda tibobat ilmi jihatda o'zaro zish aloqa bog'lashni umid qilgan. Bugunga qadar G'azboyning yurti Xotan diyori Uyg'ur tibobatining muhim makonlaridan biri. Xotanning Qarqash noyisida Oqsaroy nomi bilan atalgan yezisi hozirgacha saqlanib kelmoqda. Uyg'ur tibobatining asosini sog'uvchi G'azboy 120 yillik umrda keyingilar uchun qimmatli tibobat mirosini qoldirib, Uyg'ur tibobat tarixida mangulik obida bo'ldi.